Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hojati. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kelinglar, xush kelibsizlar. Kechirasiz. Biz bir insonni qidirib kelgandik. Aha. Menimcha manzilda adashmagan ko'rinamiz. Siz o'tgan yili Nobodo haj safariga bormaganmidingiz? Ha. Ha. Ayolim bilan birga haj safariga borganmizda. Nima gap? Tinchlikmi? Sizlar kimsizlar? Tanimay turibman. Ha, tinchlik. Xavotir olmang. Biz o'zi qo'shni davlatdanmiz. O'tgan yili biz ham haj safariga borgandik. Peshin namozi vaqtida namozni o'qib bo'lib, hayol bilan hamyonimni unutib qoldirganmiz. Hamyonning ichida 20 ming dollar bilan qora ko'zli kumush uzuk bor edi. Pullaringizni biz topib olgandik. Nima desam ekan? Uzr so'rayman. Men sizlar ertaga shu paytda kelinglar. Men hammasini tayyorlab qo'yaman. Xo'p. Xo'p, hojati. Siz qizolati bo'lmang. Unday bo'lsa, biz ertaga shu vaqtga kelamiz. Xo'p. Mayli. Yaxshi bo'ldi. Xo'p. Sog' bo'ling. Ketdik. Xo'jana, o'tiring. Tinchlikmi? Kim ekan? Nimaga kelishibdi? Onasi, qarang. Xudoning qudratini. Ana u pullarning egasi kelgan ekan. Voy, rostdan. Nima deyishni bilmay dovdirab qoldim. Voy. Voy Allohim. O'zingga shukr. Egasi kelibdi-da. Juda yaxshi bo'libdi-da. Ularga bor gapni, bu pullarni yetimxonaga topshirganimizni aytdingizmi? Tilim aylanmay qoldi. Ularga ertaga kelinglar. Pullaringizni tayyorlab qo'yaman deb aytdim. Tilimga faqatgina shu keldi. Voy. Voy nimalar qilib qo'ydingiz-a dadasi? Shuncha pulni biz qayerdan olamiz? Axir nafaqada bo'lsak, ortirgan pulimiz bo'lmasa bizni. Siqilmay. Siqilmay onasi. Barcha narsani Allohning o'zi ko'rib, bilib turguchi zot. Voy xudoymi. Alloh guvoh. Biz bu pullarni bir tinni ham nafsimiz uchun ishlatganimiz yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Alloh. O'zingga shukrlar. O'zingga shukrlar bo'lsin. Alhamdulillah. Subhanalloh. Allohu akbar. Hojati, tinchlikmi? Rangingiz oqarib ketibdi. Yoki yomon tush ko'rdingiz? Yo'q. Yomon emas. Yaxshi tush ko'rdim onasi. Bilasizmi, tushimda kimni ko'rdim? Kimni? Kimni ko'rdingiz? Tushimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim. Yo Rabbim. Ular menga
ey hacı, kumlikni xotirjam qil. Alloh guvoh, men ham guvohman bo'lib o'tgan voqealarga. Sen bugun shu shahardagi bir xonadonga borasan. Shu uyda bir falonchi inson yashaydi. Shu inson sening hojatingni chiqaradi, dedilar. Yana shuni aytdilarki, ularga mendan salom ayt, dedilar. Yo Rabbim. Yo Alloh. Yo Rasululloh. Yo Rabbim. Allohumma salli ala sayidina va nabina va habibina Muhammadin va salim. La ilaha Muhammadin Rasululloh. Yo Rabbim, o'zingga shukr. Assalomu alaykum. Otaxon, yaxshimisiz? Keling, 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 sherik. Bismillahirrohmanirrohim. Keling. Tuzuymisiz? Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz, otaxon. Shu vaqt. Xizmat ota. Uzr, ukajon. Men juda ham xijolat bo'lib turibman. Qanday tushuntirsam ekan? Bexijolat gapiravering, eshitaman. Biz bir insonga $20,000 berishimiz kerak edi. O'shanga sizni aytishgan edi. Shu manzilga borsang, seni hojatingni chiqarishadi, deyishgandi. Otaxon, juda qiziq ish bo'pti-yu. Axir kim kelsa pul berib yuborish bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi-ku. Sizni umuman tanimasam hayronman. Odamlar ham qiziq bo'lib ketdi. To'g'ri. Uzr, ukajon, adashib kelib qolman shekilli. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunga kirib shu masjidga borgin, shu uyning sohibiga meni salomimni yetkazgin deb aytgandilar. To'xtang. O'zi shu gapdan boshlamaysizmi? Men sizni ertalab bomdod namozidan beri kutaman, ota. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam meni ham tushimga kirdilar. Rasulimiz, ey falonchi, seni oldingga bir inson keladi. O'sha insonni hojatini chiqazgin, dedilar. Shunda men u insonni qayerdan taniyman deb so'radim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, u inson senga meni salomimni yetkazadi, dedilar. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durudi salovatlar bo'lsin. Ota, yuring. Qandoq bo'l. Hojata. Labbay. Mana bu siz so'ragan 20,000. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Topganingizga barakot bersin. Mana bu 20,000 esa mendan sizga hadya. Yo'q, olmayman. Ortiqchasi kerak emas. Mana shuni o'zi yetadi menga. Oling, hojata. Ey hojota, bu hammasi chin ko'ngilda. Siz bilasizmi menga qanchalik ulug' narsa siz tufayli nasib etganini bilasizmi?
Men har bir nafil namozimda, namozlarimda Allohdan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushlarimda ko'rishni so'rardim. Sizday qalbi pok inson sabab bo'ldi bunga. Alloh meni duolarimni eshitib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rishni nasib etdi. Alloh rozi bo'lsin. Bu pullar bu yolg'on dunyoning bir matohi, ota. Bularning hammasi sinov, ota. Alloh menga sizda inson orqali payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'rishni nasib etdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shuning uchun hojati bularni oling. Qandoq bularkin endi? Endi bir hammamizni, butun mo'min musulmonlarni bir duo qiling. Lahomi, tansqatli, xotirjamli ato qilib. Amin. O'zidan begona qilmasin. Allohim. Assalomu alaykum. Hojata yaxshimisiz? Xush keldinglarmi? Qani ichkariga kutib turgandik. Kelinglar. Qani boshlang o'zingiz. Iloh omin. Tansxatli, xotirjamlik ato qilib, o'zidan begona qilmasin. Tansxatli, xotirjamlik bersin. Alloh. Iloh omin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Salomat shu vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Barakalla. Aşa, siz tufayli g'alati qiziq hodisalarga duch keldik. Mana bu hamyoningiz. Mana bu o'zingiz. Omonatingiz. Mana bu omonatingiz. Shundaymi? Ha. Rahmatli. Otamdan qolgan yodgorlik. Aslida bizni bu pullarga unchalik muhtoj joyimiz ham yo'q. Bizni pullarimizni kerakli va savobli joyga beribsizlar. Sizlarga behisob rahmat. Biz o'zimizga to'q insonlarmiz. Allah